assalomu alaykum hammaga hammaga xayrli kech qizlar judayam ko'pchilik kliyentlar chiya urug'ini qanday iste'mol qilishni videorolik qilib chiqarishimni so'ranishdi mana video qilib chiqaryapmiz mana esinglarda bo'lsa reklama qilganimga bir haftami kan де то o'n kun bo'lib qoldi shekilli undan beri mana ancha sotib qo'ydik ana mana deb hech vaqt fursat bo'lmadi mana xudo xohlasa bugun mana reklamasini chiqaryapman mana manaqangi idishda bo'ladi juda judayam ko'pchilik klientlar hali kilosi bir yarim ming desam ming so'mlik olamiz deyishgani ekan mana ming so'mlik qilib manaqangi chiroyli idishlarga solib mana shunaqa qilib sotyapmiz shu turishi mana ming so'm bunda mana почти to'ldiri mana ming so'mlik bo'ladi mana shuncha qilib to'ldirib qo'yyapmiz bu sizlarga ikki oyga iishinglarga bemalol yetadi mana bu yerda hozir men o'zim ham yani ichishni boshlaganman buni har kuni kechk paytda soat beshda mana bu kech paytkisini qilyapman hozir tak mana bir piyola qatiqqa mana bir qoshiq mana chiya urug'idan solamiz buni har bitta ozaman oz, degan qizlar uchun bir kunda ikki qoshiq iste'mol qilsanglar yetadi etaanda va kech paytda mana bir qoshiq chiya urug'ini soldik qatiqqa va mana yarim ta olmani tozalab mana buni ham solamiz I mana shuniday qilib aralashtirib olmay yesanglar ham yoqadigan unaqa emas неприятный emas наоборот приятный rosayam yoqadi yogurtga o'xshaydi mazza qilib yeysizlar и buni e, kechk payt yesanglar уже amangacha вообще qorninglar ochmaydi желательно soat beshgacha qorninglarni to'ydirib beshda ужеiha ovqatlanib qoninglarni to'ydirib olsanglar buni soat yettida yeb olinglar kech soat yettida yesanglar уе użaita. bundan keyin hechnima yemaysizlar suv ichsanglar bo'laveradi наоборот yaxshi bo'ladi ozaman degan klientlar uchun buni hozir tushuntiryapman mana xuddi shunaqa bo'ladi shuni og'zini yopib olib qo'yasizlar ikki soat tinib turishi kerak ikki soatdan keyin n soat beshda qilib qo'yasizlar o'sha ikki soatdan keyin mana shuni как бы kechki paytgi ovqat o'rnida yeb olasizlar и ertamangacha уже qoninglar to'qtiradi qoninlarni ochtirmaydi keyin nimalarni jirlarni yog'larni nima deydi jigach qilib ancha anaqa qilar ekan foydasi bor xudo xohlasa ozishga judayam yaxshi полезный narsa buni hali rosa pолезный tomonlari ko'p uni hozir gapirib o'taman desam yigirma minutlik video bo'lib ketadi endi bu buni manoni yeb bo'lganinglardan keyin уже kechki payt soat to'qqiz yotishinglardan oldin mana ilib sovigan suvga mana bir qoshiq bir qoshiq mana asalni solasizlar asalni solib i mana shunga yana bir qoshiq chiya urug'ini solasizlar qizlar bilasizlar asalni manaqa iliq suvga solib o'zini ichsa ham juda judayam foydasi ko'p buni alloh taolo qur'oni kitobida ham aytib qo'ygan asalda sizlarda shifo bor deb asalda shifo bor deb juda judayam yaxshi narsa asal ko'p narsaga foydasi bor mana shunday qilib mana bunga yana bir qoshiq mana silar qoshiqda bir qoshiqni solib aralashtirib mana yaxshilab aralashtirib olasizlar и buni yana og'zini yopib qo'yasizlar ertaman bomdod namozidan keyin mana shuni ichib olasizlar eytamanda buni kech paytda qattiq aralashganini ichsanglar inshaalloh bir oyda rezultat bilasizlar bir oyda kamida besh kilo bo'lmasam yetti kilo sakkiz kilogacha ozish ehtimoli bor kamida 5 kilo ozasizlar albatta ixlos bilan yechinglar, xudo xohlasa buni rosa ham foydasi katta yana men nimalarni tashlab qo'yaman отзывlarni e, chiya urug'i haqida ma'lumotlarni yana tashlab qo'yaman O'zingizlar e, o'qib chiqasizlar kimga mumkin kimga mumkin emasligini ham yozib qo'yaman O'zingizlar o'qib bilib olasizlar mana xuddi shunaqa qilib mana buni bomdodda ichasizlar bomdoddan keyin buni kech paytga iste'mol qilasizlar xudo xohlasa yaxshi ixlos bilan ichsanglar bir oyda inshaalloh kamida besh kilo ves tashlaysizlar xudo xohlasa